Comfort Star Katyol zavod. Katyol 1 sotixdan 1 gektargacha ishlab chiqariladi. 12 kilovatdan 1,2 megavatgacha. 350 kilovat, bunisi 400 kilovat. Farg'onaga buyurtma asosida tayyor bo'lgan, tayyorlanyapti filtri bilan. Xonadonlar uchun katyollar yasalyapti. Bu yerda 6 sotixniki. Bizda yaqinda suxoy pechlar ham chiqadi. Suv o'rniga issiq havo bilan isitish sistemasini ham yo'lga qo'yganmiz. Comfort Stardan. Comfort Star рабочий darvoza, orqa darvoza, texnikalar, ishchilar kiruvchi tomonimiz. Bu oldi taraf ofis, mehmonlar kiriladi, mijozlar.